Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Hammangizni kirib kelayotgan Ramazon oyi bilan qutlamoqchiman. Va hammamizga shu kirib kelgan Ramazon oyi qutlug' bo'lishini va diyorlarimizdan shu bozimizga tushgan koronavirus balosidan tezroq qutqarishni tilab qolmoqchiman. Xudodan so'raymizki, shu ulug' Ramazon oyida shu balodan qutulib, tezroq hammamizni sog'-omon bo'lib, chiroyli qilib hayitlarga yetib olaylik. Xo'p, bu koronavirus qayerdan keldi? O'z vaqtida ehtiyot choralarini ko'rmaganimizdan tayyoralarda uchib insonlar bir-birini himoya qilmagani uchun butun dunyo bo'ylab bu virus tarqalib ketdi. Bu virus bizni xonadonimizga kirib, bizada muammolar chaqirmaslik uchun nimalarga e'tibor qilmoqligimiz kerak? Nima qilsak biz o'zimizni himoya qilgan bo'lamiz? Birinchi bo'lib yakkalanish. Hech kim bilan muloqot qilmaslik. Begona odamlar bilan yaqin kelmaslik. Ular bilan yaqin masofada turib suhbatlashmaslik va har doim qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar niqobda yurmoqligimiz. Qo'llarimizda qo'lqoplar yoki bo'lmasa har doim sovun bilan yuvib yurmoq kerak bo'ladi. Tahorat olganimizda xuddi qanday qo'limizni yuvadigan bo'lsak, sovun bilan xuddi shunaqa yuvmoq juda maqsadga muvofiq bo'ladi. Bir-birimiz bilan suhbat qurish yoki muloqot qilish lozim bo'lib qolgan paytda 2 metr va undan uzoqroq masofada turib muloqot qilmoqlik niqobda maslahat beriladi. Xonalarni kuni bo'yi bir necha marta shamollatib turish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Agarda uyimizda o'tirsak, behudaga ko'chaga chiqmasak, begona insonlar bilan muloqot qilinmasa, bizga bu balo kelmaydi. Yuqmaydi. Oddiy tibbiy madaniyat bizni har qanday balodan saqlab qoladi. 2 hafta agarda uyimizda o'tirsak, ko'chaga chiqmasak, agar zarur bo'ladigan bo'lsa, oziq-ovqat olib kelgani oiladan bir kishi ko'chaga chiqib kerakli zarur bo'lgan oziq-ovqatni olib kelgandan keyin ust boshini yechib qo'yib alohida joyga qo'llarini xuddi tahorat olgandagi yaxshilab sovun bilan yuvmoqligi, tirnoqlarni ichlari va o'sha tirsagigacha yuvmoqligi juda maqsadga muvofiq bo'ladi. Qo'lni yuvib bo'lgandan keyin betlarni sovun bilan yuvmoq juda yaxshi samara beradi. Keyin toza kiyimlarni kiyib olgandan keyin niqob taqib olib uy a'zolarimiz bilan birga muloqotda bo'lganimiz to'g'ri bo'ladi. Endi Ramazon oyida nimalarga e'tibor bermoq kerak? Ramazon oyida bu virus tarqab ketmasligi uchun hamma namozlarni uyda o'qimoqligimiz, jamoa bo'lib o'qishga xavf tug'ilgani uchun ruxsat berilmaydi. Hammamiz uyimizda shu kim bilan yashab turgan bo'lsak, shular bilan birga jamoa bo'lib o'qiganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Iftorlarga, mehmonlarga borishlar bu juda katta sog'liq uchun xavf tug'diradi. Siz nafaqat o'zingizni, barcha oila a'zolaringizni
o'zingizni ota va onalaringizni hayotini xavf ostiga qo'ygan bo'lasiz. Koronavirus kasalligi muloqotdan va insonlarni bir-biriga yaqin kelishidan, qo'ldan, nafas yo'llaridan, tufikdan o'tadi. Shuning uchun o'zingizni ehtiyot qiling. Yuqorida aytib o'tilgan oddiy tibbiy qoidalarga rioya qilish sizni hayotingizni va oilangizni hayotini, yaqinlaringizni hayotini saqlab qoladi.